İnsan xotira bilan tirik, qadr bilan ulug'. O'zbek xalqi vatani, yurt farovonligi, tinchlik yo'lida jonini fido etgan farzandlarini hech qachon unutmaydi. Poytaxtimizning Mirobod tumanida istiqomat qilayotgan Taisa Ivanovna 2. jahon urushida fashizmga qarshi mardonavor kurash olib borgan, g'alaba uchun o'zining munosib hissasini qo'shgan qahramonlarimizdan biridir. 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan davlat va jamoat tashkilotlari mutasaddilari, Ichki ishlar vazirligi rahbariyati hamda Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi mas'ul xodimlari urush qatnashchisi xonadonida bo'lishdi. Dastlab Taisa Ivanovnaga prezidentimiz nomidan yo'llangan bayram tabrigi o'qib eshitildi. Уважаемая Таисия Ивановна, мне доставляет большое удовольствие искренне поздравить вас с широко отмечаемым на нашей любимой родине великим праздником, днем памяти и почести, а также 77-й годовщиной победы над фашизмом во Второй мировой войне. Выразить вам свое высокое уважение и самые добрые пожелания. Shu kuni onaxonga prezidentimiz nomidan 15 million so'm pul mukofoti, mustaqillik monumenti statuetkasi hamda sovg'alar tantanali ravishda topshirildi. Anna Fyodorovnaning yoshligi ham urush davrining qaqshatqich davriga to'g'ri keldi. Bugungi yo'qlovdan ruhlangan onaxon hissiyotlarini yashira olmadi. 2. jahon urushi faxriylarini yo'qlash, e'zozlash, duolarni olish biz uchun cheksiz baxt, chunki ular jasorat timsoli, fidoilik ramzidirlar. Keyingi manzil urush faxriysi Garina Konstantinovna xonadoni bo'ldi. Urush yillarini boshdan kechirgan onaxon ham davlatimiz rahbari tomonidan yo'llangan bayram tabrigidan ko'ngli ko'tarildi. E'tiborlisi bu kabi har bir urush faxriysiga bayram tabriklari o'qib eshitirilib, sovg'a salomlar tantanali ravishda topshirilmoqda. Albatta, bugungi tinch osoyishta hayotimiz uchun kurashgan mana shunday insonlar jasorati, ular kechirgan og'ir kunlar yodi, avlodlar xotirasida ibrat maktabi bo'lib, abadiy muhrlanib qoladi.